Yo'q ekan. Ha, ertalab 9da tashlab beraman deyapti. Kechasi 1da gaplashyapmiz. Kelsanglar, объем da olsanglar, lasotasini o'zimiz chiroyli qilib qilib beramiz. 70 tamikin, 60 tamikin jo'jamiz o'lib qoldi. Desa ham biz javob bermaymiz. Yo'lda o'ldirib qo'ysanglar, biz unaqa makka makadrabil. Lasotasi где-то 65 minglar ketadi bir. Ha? Chiroyli ularni ichgan. Lekin gambur yegan, lasota bo'lmagan. Bombalar ochib ketdi. Chiroyli yetib kelishdi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Vodiy Chorva kanalining hurmatli obunachilari va Vodiy House kanalining hurmatli obunachilari. Xudo xohlasa, Sankt Peterburgdamiz. Yo ertaga, yo indinga, xudo xohlasa, video chiqaramiz. Mana, odamlarimizni yetkazib keldik. Chiroyli holatda yetib kelishdi. Bir hafta, eng uzog'i bir haftada kelishadi. Eng yaqini 2,5-3 sutkada yetib kelishadi. Odamlarni, xudo xohlasa, tarqatishga chiqaryapman. Akam ko'ryaptilar. Xudo xohlasa, Piterda центр ida video qilamiz, xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Vodiy Chorva kanalining hurmatli obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz Andijon viloyati Asaka tumani Yuqori Bo'zmafa, Navbahor 25-uydamiz. Xudo xohlasa, Andijon qora jo'jalarimizni 10 kunlik, 15 kunlik, 20 kunlik, 1 oylikdan so'raganlar uchun qo'limizdan kelgancha mana yoshrog'i, arzon, yengilchillaridan 7 kunligida gambur ichgan, xudo qilib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, Andijon qora jo'jalarimizni 12 kunlik varianti bu. Chiroyli qilib boqib qo'yilgan. Hamma dorisi 15 kunlik bo'lganda lasotasi beriladi. Shunda chiroyli qilib lasotalari bilan qilib olib borib beramiz yoki o'zingizni oldingizda qilib beramiz. Yo bo'lmasam o'zimiz aytamiz, o'zingiz qilib olsangiz ham bo'laveradi. 2000 2000 dozaligi. Shuning uchun chiroyli qilib o'zimiz ham qilib beraveramiz и odam olib kelib qildirib ham beraveramiz. Kimga Andijon qora jo'jalari kerak bo'lsa, mana kichkina yosh variantidan qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib boqib qo'yganmiz. Mana, holatlari yaxshi, sog'lom. Hozir ham mana dorilarni ichib, sog'lom holatda chiroyli bo'lib katta bo'lib qolishgan. Kimga zarur bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqsanglar. O'zbekistonni 12 ta viloyati bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beryapmiz. Hozirda bularimiz bruller donini ichyapti. Ko'lka yoki qanaqadir haligi qomiqda donlar tayyorlab bermaymiz, o'zimiz спецкорм ida boqamiz. Shuning uchun jo'jalarimiz polvon, sog'lom bo'ladi. Bizni bilgan biladi, bilmagan yana o'zi biladi. Kimga zarur bo'lsa, jo'jalarimizni 14 000 so'mdan ozgina o'tib beramiz, xudo xohlasa. 5000 tadan oshiqroq jo'jamiz bor. Andijon qora jo'jani 10 kunligidan boshlab bemalol bir oyligigacha telefon qilsanglar bo'laveradi. Manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumanida. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqa qilsanglar, operatorimiz javob beradi. Istalgan 12 ta viloyatda xohlagan joylarga yetkazib beramiz. Faqatgina namanganlik akalarimiz, chustli akalarimiz bo'lsa, kelib olib ketishlikka iloji bo'lsa yaxshi bo'ladi. Nimagaki, bizga teskari o'ta yo'l kiralari qimmat bo'lib ketib qoladi. Yozgi kunida jo'jani доставка qilib yetkazib berish ham bir muammo bo'lyapti. И yana qanaqadir hali o'zi olib ketsa yo boshqa bo'lsa, faqatgina biz o'zimiz jo'natganimizda moshinani nomerini berib o'ldirib qo'ysak, ana shunda javob berishimiz mumkin. Yana hurmatli obunachilar, birovni omonatidan ozroq qo'rqinglar. Kechagi kuni holat bo'lyapti. Jo'jamiz jo'natganmiz. Jo'jani ketayotgan joyida bir 60-70 kilometr yurganda qaytarib olib keldik, shopir eplay olmadi. O'zimizni bo'yniga bo'ynimizga ketdi, lekin ertasi kuni jo'natib yuboryapmiz. Mana, misol, kecha jo'natib yuboryapmiz, uyga yetib, sog'lom yetib borgandan keyin jo'jaga pul xo'p deyapsiz. Bugun telefon qilsak, yo'q, xohlagan joyingga bor, jo'jangni olib ketaver, jo'jang kasal ekan, gamburasi berilmagan ekan. Yo'q, gamburasi berilganini o'lik holatda ham qayerda bo'lishidan qat'iy nazar isbotlab beramiz. Chunki jo'jani so'ygandan keyin, misol, so'ygandan keyin любой laboratoriyaga olib borsangiz, qanaqa dori ichgan, qanaqa lasota, qanaqa gambura yegan, hammasi kelib chiqadi. Shuning uchun o'zinglarni o'zinglar aldamanglar, halol pulinglar harom qilmanglar. Kimga zarur bo'lsa, Andijon qora jo'jani ishonarli, garantiyali joydan bo'lsa, bemalol pastki nomerlarga aloqa qilsanglar, 12 ta viloyat bo'ylab доставка qilib beraveramiz. Shu jo'jamizni 14 000 so'mdan ozgina o'tib beramiz. Объем da so'ragan aka ukalarimizga ham bor, bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Bir oylikdan tortib, bir kunlikdan tortib bir oylikgacha. Bir kunliklarimiz ashashi 7000 so'mdan, bir haftadan 10 kungacha bo'lgan jo'jalarimiz 13 000 so'mdan. Undan kattaroq jo'jalarimiz bor. 1 oylik jo'jalarimizniki 5000 so'mdan. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, xohlaganidan, xohlagan jo'jasidan, xohlasa 1 oylik, xohlasa undan ancha kattaroqlari, xohlasa tovuqlar bor 120 ming so'mdan. Yangi tuxumga kirgan 6 oylik varianti. Mana shunaqa qilib uy sharoitida chiroyli qilib jo'ja boqish biznesini boshlamoqchi bo'lgan akalarimizga video jo'natib ko'rasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zinglar ehtiyot qiling.